Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous apprenons ensemble les métiers, les professions. Assalamu alaikum. Bugun siz bilan kasblarga oid so'zlarni o'rganib chiqamiz. Avvalo qanday savol berishimizni bilib olishimiz kerak. Siz kim bo'lib ishlaysiz degan savolni bir necha variantda aytish mumkin fransuz tilida. Birinchisini ko'rib chiqamiz. Qu'est-ce que vous faites dans la vie? Siz hayotda nima qilasiz? Degan savolga je suis deb boshlaysiz va sizning kasbingizning nomini aytasiz. Masalan, je suis comptable. Men hisobchiman. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, bu fransuz jumlasida fe'l mavjud. Être fe'li mavjud. Ya'ni siz je comptable deb ayta olmaysiz. Men hisobchiman deganda fransuz tilida je comptable deb ayta olmaysiz. Albatta être fe'li mavjud bo'lish kerak. Je suis comptable deb aytishingiz kerak. Ikkinchi savol. Comme qui travaillez-vous? Kim bo'lib ishlaysiz? Je travaille comme ingénieur. Men muhandis bo'lib ishlayman. Ahamiyat bergandirsiz. Birinchi va ikkinchi misollarda hech qanday artikl yo'q. Ushbu qoidani esdan chiqarishingiz kerak emas. Endi to'g'ridan to'g'ri kasblarning nomlariga o'tamiz. Qui est-ce? C'est pharmacien. Acteur. Agriculteur. Bottier, cordonnier. Ikki xil nomi bor. Etikdosning ikki xil nomi bor fransuz tilida. Boucher, qassob. Boulanger. Coiffeur. Cuisinier, électricien, fleuriste, fromager, médecin, pâtissier, journaliste, vendeur, professeur. Shu bilan darsimiz tugadi. Au revoir.